بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamd senalar bolsun. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavatu durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, muborak Ramazon oyining avvalidan boshlab Ramazon oyi ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali oyidir deb nomlangan turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz. Kechagi suhbatimizda murobata haqida, ya'ni nafsni Allohning to'atiga bog'lash, yaxshi xayriyat ishlariga bog'lash haqidagi suhbatni o'tkazib, murobatada bir necha maqomlar borligi, jumladan mushorata maqomi. Bunda aql bilan nafs ikkisi shartnoma tuzib, bu dunyo va oxirat saodat tijoratida sheriklik qilishi to'g'risida. Undan keyin muroqaba maqomi. Ya'ni ki Alloh subhanahu va taolo bandani doimiy ravishda kuzatib turishini his etish maqomi haqida. Ana undan keyin muhosaba maqomi haqida. Banda nafsini har kuni, har doim hisob-kitob qilib, qancha yaxshilik qildi, qancha yomonlik qildi, qancha foyda ko'rdi, qancha zarar ko'rdi, hisob-kitobini qilib turishi lozimligi to'g'risida. Undan keyin muoqaba maqomi to'g'risida. Ya'niki nafs xatoga yo'l qo'ysa, unga jazo berish qandoq bo'lishi to'g'risida. Undan keyin mujohada maqomi haqida. Ya'niki nafs bu dunyoda nuqsonga yo'l qo'ysa, unga qanday jarimalar solish haqida. Undan keyin mutoaba muotaba maqomi haqida. Ya'niki inson o'zini nafsini doimiy ravishda tergab turishi lozimligi haqida gaplashdik. Bugun nafs pokligi mohiyati va unga bog'liq masalalar haqida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ojizona bir suhbat o'tkazamiz. Nafs pokligi deganda insonni shirk va unga bog'liq barcha yomonliklardan qalbini poklash to'g'risidagi urinish to'g'risida so'z ketadi. Barcha yomonliklar borki, qalbga o'rnashgan bo'lsa, shularni ketkizish, qalbni ana shu yomonliklar, kirliklar, nopokliklardan tozalash haqida so'z ketadi. Ana ularni maydalari juda ko'p, lekin eng ulkani Allohga shirk keltirish bo'ladi. Undan tozalaganning mahsuli tavhid va unga bog'liq narsalar bo'ladi. Ya'ni qalbda tavhid aqidasi o'rnashadi. Alloh taoloning muhabbatidan boshqa narsaga joy qolmaydi. Ana shunda nafs, qalb haqiqiy poklik nuqtasiga yetgan bo'ladi. Mana shu ma'noda biz so'zlashadigan bo'lsak, ruhiy tarbiya ustozlari bu ishni mohiyatini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hayotlaridagi eng mashhur voqealardan biri ifk hodisasi haqida tushgan oyat karimalardan olingan. Munofiqlar, islom dushmanlari boshqa jabhalarda musulmonlarga kuchlari yetmaganlaridan so'ng aynan axloqiy jabha, axloqiy sohani tanlab, mana shu yerda musulmonlarga zarba berish payidan fitna uyushtirganlar. Ular payg'ambar alayhisolatu vasallamning eng yaxshi ko'rgan ayollari Oysha onamizni haqida to'qima, yolg'on, bo'xton, ayblov tarqatganlar. Ana shu ayblov
bir safardan qaytish chog'ida boshlangan bo'lsa, keyin bu gap tarqab musulmonlardan ham, mu'minlardan ham bir qancha odamlar shu gapga, munofiqlarning gapiga qo'shilishgan. Har xil yomon gaplar tarqalgan. Ma'lum bir uddat o'tgandan keyin Alloh subhanahu va taolo Oysha onamizni pokliklarini e'lon qilib, Qur'oni Karimdan 10 ta oyatni nozil qilgan. Ana shunda poklash haqida haqiqiy oyatlar kelgan. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va laula fadlun minallohi alaykum va rahmatuhu. Ma zaka minkum ahadun abadan, min ahadin abadan, valakinalloha yuzakki man yasha va huwa as-sami'ul alim. Ana mu'minlarga xitob qilib aytadiki, Alloh taolo Allohning fazli bo'lmasa, marhamati bo'lmasa, rahmati bo'lmasa, sizlardan birortangiz poklana olmas edingiz. Biror kishi poklana olmas edi. Chunki tilingizni, o'zingizni, qalbingizni payg'ambar alayhisolatu vasallamning oilasiga qarshi gapirtirib bulg'ab qo'ygan edingiz. Bo'ladigan ish bo'lib bo'lgan edi. Lekin Alloh kimni xohlasa shuni poklaydi. U o'zi eshitib bilib turuvchi zotdir. Ana shunday qilib Alloh taolo haligindek nopoklikka sazovor bo'lib qolgan kishilarni o'zi poklashni boshladi va keyin Hazrati Abu Bakrga o'xshagan kishilar qizlariga bo'lgan tuhmatdan ishtirok etgan Mustah ibn Asosa va boshqalarga beradigan xayrlarini man qilib qo'yganda ularni kechirishni buyurib yana oyat tushdi. Falyafu valyasfahu. Afu qilsinlar, o'tib yuborsinlar dedilar. Mana shu oyatlarning majmuasidan ulamolarimiz qalb pokligi uchun mohiyat bo'lgan qoidalarni ishlab chiqarishgan. Ana birinchisi shuni, qalbni pok bo'lishi uchun, ruhni tetik bo'lishi uchun, axloqni go'zal bo'lishi uchun eng avvalo Allohning yordami kerak. Allohning fazli bo'lishi kerak, rahmati bo'lishi kerak. Alloh o'zi yordam bermasa, bu ishda juda qiyin. Shuning uchun barcha ishlarga ham musulmon Allohga suyangan holda ish olib boradi. Lekin ayniqsa ruhiy tarbiyada, qalb pokligida, axloqni sayqallashida asosiy suyanchi Allohning fazli, Allohning rahmati, Allohning yordami bo'lishi kerak. Doimiy ravishda biror lahza boshqa yoqqa burilmasdan bu muhim ishda Allohning o'zining fazlini, rahmatini so'rab turish kerak. Birinchi narsa shu. Ikkinchisi kechirimli bo'lish kerak. Afv qilish kerak, o'tib yuborish kerak. Chunki har bir odamni katta kichik gapida kechirmasdan shuni ushab orqasidan yuraversa, albatta urush chiqadi, janjal chiqadi, qalb mag'or bosadi. Qalbni pokligi ketadi. Shuning uchun o'sha oyatlarga amal qilgan holda mu'min musulmon odam qalbim pok bo'lsin, ruhim baquvvat bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin desa, afuvni, kechiruvchi bo'lishni, mag'firat qilishni, o'ziga yomonlik qilganlarni o'tib yuborishni o'ziga bir sifat qilib olishi kerak. Uchinchi narsa, shaytonning nayrangidan, vasvasasidan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki o'sha oyatlarda shu gap aytilgan. Oysha onamizni bo'xtoniga qo'shilgan mu'min musulmonlarni shaytonning vasvasasiga uchganlaridan shuni qilganligi ta'kidlanadi va mu'minlarga shaytonning vasvasasidan ehtiyot bo'lish ta'kidlanadi. Shuning uchun ruhim yaxshi bo'lsin, qalbim pok bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin degan har bir mu'min musulmon banda shaytondan ehtiyot bo'lib uni vasvasaga ustiga uchmaslik harakatida shuni tadorikida bo'lishi kerak. To'rtinchi narsa, mu'min musulmonlar ichida fohisha gap so'zlar, harakatlar tarqalmasligi uchun harakatda bo'lishi kerak. O'sha oyatlar shuni aytadi. Mu'min musulmonlar ichida sharmsiz, uyatsiz fohisha gaplar, so'zlarning tarqalishi eng yomon narsa ekanligini o'sha oyatlar ta'kidlaydi. Ana qalbim pok bo'lsin, ruhim tetik bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin degan har bir mu'min musulmon jamoatchilik ichida, ko'cha-ko'yda, mahallada, oilalarda sharmsiz gaplarni,
fohisha gaplarni, uyatsiz gaplarni tarqatmaydi va tarqalishiga yo'l ham qo'ymaydi. Qalbimiz pok bo'lsin desak-ku, har kuni uyat gaplar orada aralanganda qanaqa qalb pokligi qoladi? Shuning uchun agar bir fohisha ishni ko'rgan odam bo'lsa ham, odamlarga aytishga ruxsat yo'q. Borib hukumatga aytish kerak, chora ko'radigan tarafga aytish kerak. Bekordan bekor aytaversa, palonchini, misol uchun zina qilayotganini ko'rdim desa, o'sha zina qilayotgan kelib, qachon ko'rding meni, qani to'rtta guvohingni top desa, topolmasa bu aybdor bo'ladi. Agar shunaqa qilmasa, uni ko'rdim deydi, buni ko'rdim deydi, har kuni odamlarning to'plangan joydagi gap shu fohisha gapga aylanib qoladi. Shuning uchun bu narsani juda shariatda qattiq olinadi. Ana mana shu demak narsani ham nihoyatda e'tibor bilan ushlash kerak bo'ladi, nihoyatda yaxshi tadorikini qilishimiz kerak bo'ladi. Ana shu qalb pokligi yo'nalishi bo'yicha qilinadigan ishlarni asosiy nimalari shu. Endi shulardan birinchisi qalbni pokligi uchun, axloqni sayqali uchun, ruhni demak sog'lom bo'lishi uchun kerak narsa, eng asosiy narsalardan biri qalbga shaytonni kirish yo'llarini to'sish. Hammamizga ma'lum, shaytonni insonga ta'siri bor. Shayton insonni yo'ldan uradi, uni adashtiradi, gunohga chorlaydi, yomonliklarga chorlaydi, vasvasa qiladi, gunohni orqasidan oxiri borib do'zaxga tushishiga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo odam zotini yaratganda va unga sajda qilishga buyurganda hasad qilib va kibr qilib shayton sajda qilmagan. O'shining uchun jannatdan quvilgan. O'sha jannatdan quvilishi sababli insonga dushman bo'lgan. Alloh quvayotgan paytida qasam ichib aytgan. Allohga aytganki, seni izzating bilan qasam ichamanki, men odam bolalarini albatta ig'voga uchrataman degan. Hammasiga ig'vo qilaman degan. Shunda Alloh taolo aytganki, tush bu yerdan, odam bolalaridan kim senga ergashsa, men ularni jahannamga kiritaman degan. Ana shu lahzadan boshlab shayton o'z askarlari bilan inson odam bolasini ig'vo qilishdan boshqa ishi yo'q. Mana shu shaytonning ig'vosiga uchgan gunohkor bo'ladi, gunohida bardavom bo'ladi, vasvasasida yubirga yuradi, oxir borib Alloh saqlasin, do'zax bo'ladi. Ana shuni bo'lmasligi uchun mu'min musulmon banda ruhiy tarbiya ko'rgan, qalbini pokligini saqlash niyatida, axloqini go'zallashtirish niyatida shaytonni o'ziga yaqinlashishini, qalbiga kirib qolmasligini, ta'sir o'tkazmasligini chorasini ko'rish kerak bo'ladi. Demak, insonning jasadi qalbiga bir qo'rg'ondek gap. Inson shu qo'rg'onning atrofida qayerda eshigi bor ekan, shundan kirsam, eshigini bekitib qo'ysa derazasidan kirsam, derazasini bekitib qo'ysa tuynugidan kirsam, u ham bo'lmasa birorta tirqish ham bo'laveradi degan ma'noda aylanib shu qalbga kirishni harakatida bo'ladi. Ana odam bolasi o'shi o'zini qalbiga shayton vasvasasi bilan kirib qolmasligi uchun haligi eshiklarni, tuynuklarni, tirqishlarni hammasini bekitib to'sib turish kerak. Bu o'ta muhim narsa. Shuning uchun ulamolar aytadiki, odam bolasi uchun, mu'min musulmon banda uchun shaytonni vasvasasidan qalbini saqlash farzu ayindir. Farz. Xo'p, qanaqa qilib saqlaydi? Saqlash uchun, demak, o'sha shayton qalbga kiradigan yo'lkalarni bilish kerak. Bizda umumiy qoida borki, ma la yu'adda bihi wajibun, fa huwa wajib. Bir narsani ado qilish uchun kerak bo'lgan narsani ishlatish ham vojib. Vojib narsani ado etish uchun kerak bo'lgan vositani o'zi ham vojib.
Shuning uchun qalbga shaytonni kiritmaslik vojib ekan. Ana shu qalbga shaytonni kiritmaslik uchun kiradigan yo'llarni bilish vojib ekan. Buni ham demak mo'min musulmon odam o'rganish kerak. O'shularni hammasini yaxshi bilib olsa, shu yo'llarni, eshiklarni, derazalarni, tirqichlarni, tuyninglarni bekitib tursa, shaytonning vasvasasidan xalos bo'ladi, saqlanadi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz aytadilarki, ana shundak shayton yo'l topadigan insonning qalbiga narsalardan bittasi dardlardan, bularning hammasi sifat. Insonda bo'ladigan sifat. Dard, kasallik, ruhiy kasallik. Bittasi deydi, g'azab bilan shahvat. G'azab orqali insonning qalbiga shayton juda ham oson kiradi. Ulamolar aytadiki, g'azab aqlning kishanidir. Bizda buni boshqacharoq qilib, jahl kelganda aql ketadi deydi. G'azabi chiqqanda aql ketadi-da, harom, xarish, har xil narsalarni aytib yuboradi, qilib yuboradi. Kufr ham ketib qoladi ba'zi vaqtida. O'zi bunda oddiy holda turganda aytmaydigan gaplarni aytadi, yomon gaplarni, gunoh gaplarni va qilmaydigan ishlarni qilib yuboradi. Shuning uchun shayton g'azabni o'zini askarlaridan bir askarga aylantirib olgan. Ana shaytonning askari qancha kuchli bo'lsa, bu yoqda qalbning askari shuncha kuchsiz bo'lib yengilib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun g'azabni noo'rin g'azabidan ehtiyot bo'lish har bir mu'min musulmon uchun lozim, labud narsa. Bu narsalar inshaalloh keyin o'rganiladi, lekin hozir shu eshiklarni sanab o'tish bilan biz demak kifoyalanamiz. Shahvat ham shu. Havoyi nafsni insonni yo'ldan uradigan narsani eng katta narsalardan biri shahvat. Ya'ni o'zini havoyi nafsi xohlagan narsani orqasidan ketaverish. Harommi, harishmi, gunohmi farqi yo'q. Ha, shahvatni xohlayapti, shunga ketyapti. Bu ham shaytonni qalbga yo'l topadigan eng oson katta eshiklardan bittasi. Shayton o'sha insonning shahvatidan foydalanib, uni vasvasa qilib, ana ko'ning istab tursa ham nimaga qarab turibsan, yur yur mazza qilasan, juda ham bunaqa mazza dunyoda yo'q degan vasvasasi bilan insonni gunohga chorlaydi va oqibati albatta yomon bo'ladi. Ulamolarimiz yana ana shunaqa yo'l, eshik, derazalardan bittasini aytishadiki, hasad va hirs. Hasad go'yligi ham nihoyatda yomon narsa. Shayton o'zi hasadchi. Shuning uchun o'zini sifatini o'ziga ergashgan o'zini malaylariga yuqtirishni juda yaxshi ko'radi. Dunyodagi ko'pgina gunohlar, yomonliklar aynan hasadni yuzasidan chiqadi. Ya'ni birovga yetgan ne'matni ko'ra olmaslik, o'sha ne'matni sohibidan zoyil bo'lib ketib o'ziga kelishi uchun harakat qilishni hasad deyiladi. Hozirgi kunimizda ham eng ko'p gunohlar mana shu hasadni orqasidan chiqyapti. Biz shu shaytonni hasad degan yo'lini to'sa olmaymiz, kirib oladi qalbimiz to'la hasad. Kattaga ham hasad qilamiz, kichikka ham, yaxshiga ham, yomonga ham. Oqibatda ko'nglimiz hiqtga, hasadga to'ladi, ishimiz chatoq bo'ladi. Hirs qo'yish ham bir narsaga o'ta qattiq yopishib olish ham mana shu narsa. Hirsni ulamolarimiz, mashoyixlarimiz xuddi och bo'riga o'xshatadi. Och bo'ridek nimani bo'lsa shu yamlab ketadi. U harommi, halolmi, gunohmi, savobmi farqi yo'q. Faqat shu yamlab yutsa bo'ldi. Mana shuning oqibatida demak inson ko'p shaytonga o'zini qalbidan yo'l ochib berib ahvoli voy bo'ladi. Ana shunday narsalardan yana biri ulamolar juda ko'p takrorlaydi, badnafslik. Badnafslik deganda oziq-ovqatni haddan tashqari ochko'zlik bilan yemoq, ana shunga ruju qo'ymoq, ana shunga hirs qo'yish oziq-ovqatga, maishat parastlik qilish. Mana shu ham shaytonni juda qalbiga osongina kirishiga yo'l ochib beradigan dard, kasallik, maraz hisoblanadi bu narsa.
Ulamalarımız aytadiki, ovqatni haddan tashqari ko'p yeydigan, qorin bandasi bo'lib qolgan odam Allohni unutadi deydi. Ya'ni Allohdan qo'rqish hissini yo'qotadi. Chunki shu ovqat yeyapti, nima qilsa shu. Ikkinchidan, o'zi ajnaqa haddan tashqari to'yib, toshib ketganidan boshqa odamlarga rahm qilish sifati yo'qolar ekan. Hamma ham menga o'xshaganda qorin to'yg'izib yuribdi-da degan beparvolikka o'tib qolar ekan. Bu ham nihoyatda yomon narsalardan biri hisoblanadi. Shuningdek, badnafslik, taomni keragidan ko'p yemoqlik vaz nasihat, mavizalarni hech eshitganda ta'sirlanmaydigan qilib qo'yarkan haligi odamni. Ulamolarning mulohazasi shu ekan. Ya odamlar yig'laydigan darajada zo'r mavoiza bo'lsa ham u uyqusirab o'tiraveradi. Ovqat qachon yetar ekanman, pishganmi, kim boshqanmi ekan, bu safargisi qanaqa bo'lar ekan deb xayoli o'sha yerda turaveradi doim. Undan keyin yana aytiladiki, o'shunaqa odam o'zi mavoiza qilsa boshqalarga ta'sir qilmay qolar ekan. Chunki o'zi badnafs, o'zi amal qilmayapti. Shaytonga qalbidan keyin yo'l ochib bergan. Uni mavizasini kim eshitadi, kim ta'sirlanadi unda? Bu taraf ham bor ekan. Ana undan keyin mana shu badnafslik, haddan tashqari ko'p ovqat yeyish oqibatida insonning sog'lig'iga turli taraflardan zarar yetadi deydi. Bu ulamolarimiz 800 yil, 900 yil oldin gapirgan. Bugungi aytilayotgan gaplar bizning ulamolarimizning gaplarining takrori. O'sha vaqtda biz ulamolar aytib, bu narsalarni belgilab qo'ygan. Demak, biz shaytonga qalbimizdan yo'l ochmaylik deydigan bo'lsak, me'yorida ovqatlanishimiz kerak. Me'yorida ovqatlanish odobi bor, hajmi, hamma narsasi aytilgan Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarida bor. Juda ko'p yeydigan bo'lsa, deyiladi, qornini 3dan 1i ovqatga, 3dan 1i ichimlikka bo'lsin, 3dan 1i havoga tursin. Undan ortig'i ortiq hisoblanadi. Kam bo'lsa, o'zini kuchsizlanib qoladigan darajada kam bo'lishiga ham haqqi yo'q. Yaxshi qomatini tutib turadigan, kuchli bo'lib, yaxshi yuradigan, sog'lom yuradigan darajada yesin, lekin ko'paytirib yormasin. Shaytonni qalbga yo'l ochib kiradigan eshiklari, derazalaridan yana biri zeb-i ziynatga berilish. Zeb-i ziynat hovli joyda bo'lsin, kiyim kechakda bo'lsin, markabda bo'lsin, boshqada bo'lsin. Bu ham Allohni unutib, shaytonning vasvasasiga yurishga sabab bo'ladigan narsalardan. Uyini qarab, u yerini qil, bu yerini qarab, palonchinikidan o'tish kerak. Unisini men hammanikidan o'tkazmasam nomimni boshqa qo'yaman ma'nolaridagi harakatlar butun umrini topgan tutganini hammasini oladi. Kiyim ham shu. Ko'chaga chiqqanimda hech kimda bo'lmasin meni kiyimim. Shuning uchun harakat qilaman deydi. Agar o'zinikidan qani birov topib qolsa, yana odam yuborib boshqasini olib keltiradi. Shunga o'xshagan markabi ham boshqasi ham butun hayoli, fikri yo'qda mana shunga aylanib qoladi zeb-i ziynatga. A musulmon odam o'rtacha avratini bekitib, o'zini obro'sini saqlab turadigan kiyim kilsa bo'ldi, Allohga shukr qiladi. Faxr uchun, birovlarning ko'nglini sindirish uchun, manmanlik uchun, maqtanish uchun kiyim kiyish bizi shariatimizda, dinimizda targ'ib qilinmagan, balki qaytarilgan, noto'g'ri ekanligi ochiq-oydin aytilgan. Shuningdek yana boshqa har bir narsada ortiqcha zeb-i ziynatga berilish, demak, shaytonni qalbga yo'l olish uchun bir eshigini ochib berishdan iborat ekan. Bundan mo'min musulmon banda saqlanmog'i lozim. Yana o'shandoq narsalardan biri baxillik. Va kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqish. Baxil borini mahkam ushlaydi, hech kimga bermaydi, hatto o'ziga ham saqlamaydi. Bu yog'idan o'tadi, bu yog'idan o'tadi, shu kamayib qolmasin, dardi alami shu, boshqa narsa xayoliga kelmaydi. Kambag'al bo'lib qolsam qana qilaman?
ertaga nima bo'ladi, endinga nima bo'ladi, o'yi fikri bu yoqqa aylanib qolsa, u ham juda yomon narsa. Mashhur mashoyixlarimizdan, tobiyonlardan Sufyoni Savriy roziyallohu anhu aytgan ekanlarki, kambag'allikdan qo'rqishdan ko'ra shaytonni katta askari yo'q. Odamni yo'ldan uradigan narsalardan bittasi shu. Chunki mo'min musulmon banda rizq Allohdan deb biladi. O'shunga iymon keltiradi va shuni asosida yashaydi. Lekin haligi xavfni o'zini qalbiga solgandan keyin bo'pti-da endi. Shaytonga katta bir eshikni ochib beribdi. Uni qalbiga kirib olib, xohlagan vasvasasini u qilaveradi. Xo'p, yana shunaqa eshik, deraza shaytonning qalbiga yo'l olishiga yordam beradigan narsalardan bittasi. Xo'p, mol-u dunyo muhabbati. Mol-u dunyo muhabbati. Mol-u dunyo me'yorida bo'lsa yaxshi. Insonni ko'nglini to'q qiladi. Hech narsasi yo'q bo'lsa ham tashvishda qoladi. Lekin bor me'yorida. Me'yorida turibdi. Inson molni o'zini foydasiga ishlatadi. Ibodati uchun ishlatadi, halol pok bo'lish uchun ishlatadi, bola chaqasiga, birovlarga beradi, yaxshi me'yorida. Lekin mol haddan ko'p bo'lsa, molni muhabbati egasining qalbiga o'rnashib qolsa, demak egasi molni quliga aylanadi. Mol u ana uni pulini tortib olsang-chi, men ko'payaman desa uni tortib oladi. Yolg'on gapirsang ko'payaman desa uni ham qiladi. Ya'ni mol nima aytsa shuni qilib yuguraveradi, maqsadi ko'paysin. Boshqa hech narsa bilan ishi yo'q. Mol ko'paysa bo'ldi. Ana mol-u dunyoning muhabbati insonning qalbiga o'rnashib qolsa, shayton qalbga kirishi uchun katta darvozani ochgan bo'ladi. Ko'p yomonliklar mana bugungi kunda ham, qadimda ham mana shu narsadan chiqadi. Ya'ni mol-u mulkka haddan tashqari ruju qo'yish, dunyoni shundan iborat deb o'ylash, bu katta bir dard hisoblanadi. Bundan ham albatta mo'min musulmon banda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Bu dardni o'ziga yaqinlashtirmaslik kerak. Shaytonni qalbiga kirib olishi uchun sharoit yaratib bermasligi kerak. Yana qalbni eshigini shaytonga ochib beradigan narsalardan bittasi shoshqaloqlik va har bir narsani surishtirmay qivorish ma'nosi. Qur'oni Karimda qancha oyatlarda shoshqaloqlik tanqid qilingan. Va kanal insonu ajula degan. Inson o'zi shoshqaloqda shunaqa qilib qo'ydi degan oyat bor. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga oyat tushirayotganda o'qishga shoshilmagin degan bugun qori o'qidilar. Hatto Qur'on tushyapti, shuni shoshilma deyapti Alloh. Oldin Jibroil o'qib bo'lsin, keyin o'qiysan. O'qiyotganda shoshilib, san ham qo'shilib o'qib yorma deyapti. Qur'on ta'limoti bir qancha oyatlarda shoshqaloqlik tanqid qilingan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida aytiladiki, "At-ta'anni minalloh val ajalatu minash shayton." Shoshmaslik Allohdandir, shoshqaloqlik shaytondandir. Bir narsani eshitib, yarimiga yetganda yana, falon ekan deb qarorini chiqarib, chorasini ko'rib qo'ysa, keyin qaytib kelsa-ki, u gap boshqa yoqda ekan hali, bu yoqda berdisini aytmagan ekan gapni. Shoshqaloqlik bilan ish ko'rgan odam doim afsusda, nadomatda bo'ladi, chunki o'zini qalbidan shaytonga yo'l ochib berdi. Shoshqaloqligi tupaydi. Shuning uchun bu narsadan ham siz biz hammamiz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Biror masalani hal qiladigan bo'lsak, shoshilmasdan sekin hamma yog'ini atroflicha o'rganib, keyin chora ko'rishga o'tishimiz kerak bo'ladi. Bu ham juda muhim narsalardan. Ulamolarimiz bundan 800, 900, 1000 yil oldin shaytonni qalbga kirishi uchun yo'l ochadigan narsalardan bittasi dedilar, har xil toifa va firqalarga mutaassiblik qilish. Imom G'azali shuni yozib qo'yibdilar Ihyo Ulumiddinda. Xuddi bugungi kunni gapirayotgandek bo'lyaptilar.
har xil toifa va firqalarga mutaassiblik qilish ham shaytonni qalbga kirishiga yo'l ochib beradi. O'ziga qarshi tarafni haqorat qilish ularni fas nazar bilan qarashga olib boradi deb qo'yibdilar. Ana o'sha firqa toifalarga ergashganlar, musulmonlarning jumhuriga qarshi chiqqanlar, ahli sunna va jamoaga qarshi chiqqanlar, mujtahid ulamolarimizga qarshi chiqqanlarni holi shu ekan. Xudo o'zi saqlasin. O'zini gapini rost qilish uchun har narsani aytadi. 3-4 kun bo'ldi, internetda savol keldi. Savolda aytayaptiki, bir shunaqa firqa bilan biz tortishib qoldik, bolalar aytishyapti, yozishyapti. Bir masalada tortishuvdik, ular bizga mana shu masala Imom Abu Hanifani Fiqhul Akbar degan kitobida bor deb iqtibos yozishibdi. Birov kelib Imom Azamdan so'rasa, bundoq dedilar, keyin undoq desa, bundoq dedilar deb o'zini gapini to'g'rilash uchun aytishibdi. Endi bu bolalarning uncha nimasi yo'q bo'lsa, hayron bo'lib qolishdi. Endi Imom Azam aytgan bo'lsalar, biz noto'g'ri yo'lda yuribmiz ekanda deb borib, ba'zi bir ilmlilarga aytsa, yo'q, u kitobda bu gap yo'q deyishibdi. Keyin menga yozishibdi. Albatta yo'q, men Fiqhul Akbarni tarjima qilganman, internetga qo'yganmiz. Umuman u gap mutlaqo birorta so'z yo'q. Yana endi dalil bo'lsin deb, o'sha men Fiqhul Akbarni oldim, uni Mulla Ali Qori sharh qilgan sharhini oldim. Ular ko'targan masalani o'zi yo'q. Umuman qarang, taassub shu darajaga yetganki, yolg'on gapni o'zlari to'qib, Hazrat Imom Abu Hanifa aytgan deb yozib odamlar bilan janjal qilishyapti ekan. Bu shaytonning yo'liga yurish emasmi shu? Kitob turibdi, bor. Kitobda ular aytgan gap mutlaqo yo'q, o'z masala o'zi yo'q. Lekin odamlarga mana Abu Hanifa aytgan, sen nima deysan deb Hanafilarga shunaqa da'vo qilishibdi. Bu 800 yil oldingi emas, 3 kun oldingi gap bu. Hozir kim borib islom o'zini olsa turibdi shu masala hozir qo'yapti bolalar. Mutaassiblikni qarang, o'zini firqasini nima qilish uchun? Quvvatlash uchun, gapini quvvatlash uchun yolg'on to'qib Imom Azamga nisbat berishdan toyishmabdi. Xudodan qo'rqmabdi. Shayton ichiga kirib olganda. Bu san to'g'risan, san to'g'risan ayt, bularni mot qil deb turibdi. Shuning uchun ulamolarimiz, o'sha eski ulamolarimiz aytadiki, shunaqa toifa va firqaga mutaassib bo'lganlarga shayton palon yo'lda palon ishni qilsang shahid bo'lasan desa, shuni qilaman deb o'zicha mag'rur bo'lib yuraveradi, men shahid bo'laman deb. Lekin o'zi aslida shaytonga malay bo'lib qolganidan xabari yo'q deydi. Men shahid bo'laman deb hech kimni ko'z umuman nazar qilsan qilmaydi. Sanlar hamma gumroqsan, yo'ldan adashgansan, palonsan, pistonsan. Mana dunyoda bitta shahid bo'lsa, menman deb yuradi-yu. Lekin haqiqatni olganda o'zi shaytonning malayi. Buni o'sha eski vaqtda ulamolarimiz 700 yil, 800 yil undan oz ko'pda aytishib qo'yibdi shu narsa. Shuning uchun bu masalada ham nihoyatda biz ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. Unaqa o'ta qattiq mutaassiblik qilib, meni gapim rost deyish uchun yolg'onni to'qish, dinda yo'q narsalarni gapirish, musulmonlarga xusumat qilish, ularga har xil bo'lmagan tamg'alarni bosish, kofirga chiqarish, fosiqqa chiqarish mutlaqo mumkin emas narsalar. Mutlaqo mumkin emas narsalar. Mana shu bobda, mana shu hozir men tez-tez aytib o'tib ketdim. Bu yerda o'sha eski kitoblarimizda ham alohida uzoq to'xtalishibdi shu nozirligidan. Ikkinchisi debdi bu. Endi bu yana boshqa bir gap, boshqa eshik. Omma xalq, ya'ni diniy ta'lim ko'rmagan, ya'ni ahli ilmdan bo'lmagan xalqqa Allohning zoti va sifati to'g'risidagi gaplarni talqin qilish debdi. Tortishuv. Allohning zoti va sifati ma'nolarida juda nozik aqidaviy masala bu. Nozik aqidaviy masala. Buni mutaxassis, shu mutaxassis mulla bo'lsa ham hamma mulla emas. Ilmi aqidani biladigan mullalar bahs qiladigan masala.
Qolganlarga keragi yo'q. Endi shuni deydi johil odamlarga, ilmsiz odamlarga bitta ikkita masalasini o'rgatib qo'yib, tortishuvga shularni jalb qilsa deydi, ana o'sha shaytonga yo'l ochib beribdi deydi. Bu eski ulamolarning gapi. Endi bugun xuddi shu narsa bor. Ba'zi bir odamlar o'zlari ko'zga ko'rinmaydi. Biror yerga chiqib savol ham bermaydi, lekin odamlarning boshini aylantirib uyda turib olib gap o'rgataveradi. Unaqa deylar, bunaqa deylar, undoq bo'ldi, undoq bo'ldi deb. O'sha aqida masalasida, nozik masalada o'zlarining savodi yo'q. O'zlarining savodi yo'q. Lekin bittasi o'rgatib beradi, ko'chaga chiqib gapirishadi. Men bir nimayam qildim, domlalarimizdan birini oldiga birov kelib tortishibdi. Siz palon masalani xato qildingiz, undoq edi, bundoq edi. Xullas domla o'zining gapini gapirib, u gapirib bir yerga kelganda domla aytibdi, qayerda ko'rding bu gapni? Kitobda bormi desa, bor debdi. Olib kelaman kitobni debdi. Bo'pti, olib kel. Olib ketdi. Kitobni olib kel deydi. Olib kelib ochib, mana o'qing deb ko'rsatyapti deydi. O'qisalar gap kelyapti, lekin pastida bu gap bor-u, lekin to'g'risi bu deb domlaning aytgani yozilgan ekan. Mana buni ko'ryapsanmi? Buni aytibdi-yu desa, men o'qishni bilmayman dermish. Boshqa yoqdan birov yo'llab turibdi. Bu yodlab olib kelib domlamini tortishyapti. Mana shunaqa darajada hozirgi bugungi kunda bor. Ana shunaqa Allohning zotiga, sifatiga taalluqlik juda nozik masalalarni olimlar o'zlari bahs qilib ommaga tarqatmaydigan masalalarni ular yodlashyapti. Ba'zi bir odamlar tortishib kitobni olib borib, mana Ahli sunna va jamoani kitobida, Al-Maturidiyni kitobida bor ekan. Abu Hasan Ash'ariyni kitobida bor ekan desa, Al-Maturidiy ahli sunna emasdirmish. Ya'ni butun islom olami tan olgan ikkita imom, imomi Abu Mansur Al-Maturidiy va Abu Hasan Al-Ash'ariyni bular ahli sunna emasdirmish. Ahli sunnaning muassislari, boshliqlari, rahbarlari, imomi Abu Hanifadagi odamlar aqida bobida. Bular bizmiz ahli sunna, bular ahli sunna emasdirmish. Mana shu gaplar bugun bo'lyapti. Men o eski kitoblardagi gapni gapirmayapman. Bugun bo'lyapti shu gaplar. O'zi savodi yo'q, ta'lim ko'rmagan, lekin birovdan eshitib olib, kimnidir kofirga chiqaradi. Kimnidir fosiqqa chiqaradi, buyuk imomlarni ahli sunna emas deydi. Bu qanaqa gap bu? Demak, bu ham o'sha shaytonning nayrangiga uchish, vasvasasiga giriftor bo'lish. Agar o'zi ilmli bo'lganda edi, ilmi bir darajaga yetib, biror narsa deyotganda edi, uni o'ylab ko'rish mumkin edi. O'zi harf tanimasa yoki harf tanisa ham ilmi yetarli bo'lmasa-yu, bunaqa chuqur masalalarni ko'tarib, odamlarning boshini aylantirib o'tgan imomlarni unaqa emas, bunaqa emas, ular kofir deyishlari mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Shuning uchun biz bu narsalardan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aynaqa ahli ilmni o'ziga xos masalalarni ko'pchilik qo'zamaslik kerak, tortishmaslik kerak, janjal qilmaslik kerak. Janjal qilsa haligindaqa shaytonga yo'l ochgan bo'ladi. Yana shaytonni qalbga kirishi uchun eng katta darvozalardan biri musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Alloh taolo Qur'onda aytgan: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun." Gumondan chetda bo'linglar. Ba'zi gumonlar gunohdir degan Alloh taolo. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam gumondan chetda bo'linglar, gumon eng yolg'on gapdir deganlar. Mo'min musulmon odam, qalbi pok odam, axloqli odam musulmonlar ommasi haqida doim yaxshi niyatda bo'ladi, yaxshi fikrda bo'ladi. Lekin qalbini maraz bo'lgan, mog'or bosgan, shaytonning malayiga aylanganlar musulmonlarning haqida yomon gumon qilaveradi. Palonchini ko'rdim desang, ha, u ham bid'atchi deydi. Pistonchi bilan gaplashdim, u ham bo'lmagur deydi. Mana shu gaplari shu. Gaplari shu.
musulmonlarni yarmidan ko'pini kofirga chiqaradi, qolganini fosiq deydi, yana boshqasini boshqa deydi, o'zidan boshqa musulmon yo'q dunyoda. Bunaqa narsa hech bo'lmaslik kerak. Musulmon musulmonni haqida yomon gumonda bo'lmaslik kerak. Hazrati Umar aytadilarki, har qanday gap kelganda ham bitta ilinchoq bo'lib yaxshilikka yo'yish imkoni bo'lsa shuni qilinglar. Yomon tarafini olmanglar. Ibn Humam aytadilar, bir odamni to'g'risida shubha tushib qoldi. Bu kim o'zi? Mo'minmi, musulmonmi yoki mo'min emasmi? Har xil gaplarni aytib, qidiqlarni qilib yuribdi. Kelinglarchi bir tekshiraylik deb o'tursa, xo'p, mana bu gapni aytdi. Ha, bu kufr, kofir bu. Mana bu ishini qildi. Bunisi ham shunaqa. Bunisi ham u ketdi. 60, 70, 80, 90, 95, 96, 99 ta shunaqa kufr, shirk, pisiq hanasi chiqdi. Yuzinchisida mo'min desa, bo'ldi, shu mo'min deyiladi. Bu degani hamma qilaversin, xohlaganin degani emas. Birovni kofir devorish og'ir ish ekanligidan bu. Yomon gunohdan umuman olovdan qo'rqqandek qo'rqish kerak, yaqinga bormaslik kerak. Lekin shu bilan birga mo'minlikni e'tiqod qilib turgan odamni kofir deyish nihoyatda og'ir musibat bu. Shuning uchun mo'min musulmon bandalar shubha qilmasliklari va shubhaga yo'l ham qo'ymasliklari kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Ramazon oyida e'tikof o'tirganlarida Sofiya onamiz kechqurun ko'rgani kelganlar. Qorong'ida. Kirib ko'rib, gaplashib, endi men boray deb turganlarida Rasul akram alayhissalotu vassalom kuzatib masjidni eshigigacha borganlar. Eshikning oldida yana gaplashib turganda ikkita odam bunday qarab turib, sekin bekinib ketayotganda, "O, to'xtanglar" deganlar. To'xtanglar deganlar. Endi ular Rasululloh gaplashib turibdi, biz nima qilmaylik, odob yuzasidan ketaylik deb o'ylagan bo'lganlar, to'xtanglar degan to'xtaganda, "Bu mani xotinim Sofiya" deganlar. Shunda haligi odam, "Ey Allohning Rasuli, biz sizdan ham gumon qilamizmi?" desa, "Yo'q. Shayton odam bolasini qorni qoni o'rnida yuradi. Fitna qiladi. Shuning uchun men aytib qo'yapman" deganlar. Ya'ni o'shunaqa odamlar shubha qiladigan ishlarni ham qilmaslik kerak. Boshqalardan shubhalanmaslik ham kerak. Mana shunda inshaalloh hamma narsasini qilib-qilib kelsa, insonda qalbga shayton kirish to'xtaydi yoki bo'lmaydi. U odam demak qalbi pok odam bo'ladi. Axloqi sayqallangan odam bo'ladi, iymoni va quvvat musulmon bo'ladi. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, agar qalbda yomon dardlardan birortasi bo'lsa, zikr ham foyda bermaydi. Qalbida dard turibdi, hasad dardi bor. Bu la ilaha illalloh, la ilaha illalloh deb zikr qilyapti, u turaveradi deydi. Shayton unga tegish qilaveradi. Buni chiqarib yuborish kerak. Chiqarib yuborgandan keyin qalb sog' bo'lganda ana endi zikr qilsa shayton kira olmaydi. Bu juda muhim narsa, juda muhim narsa. Shuning uchun hammamiz bu narsalarni azozdan o'rganib boramiz. Hozir ehtimol ko'pchilikka bir oz tushunmovchilik bo'lishlari mumkin, chunki birinchi gaplar, bunaqa gaplar, lekin hammasi bo'ladi, xudo xolasa. Ana biz tushunaylikki, qalb kasalliklari bor, ularni davolash kerak. Ana biz tushunaylikki, qalbga shayton ta'sir qilishi bor va uni yo'lini to'sish imkonlari bor. Mana shularni tushunib borishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni, qalblarimizni musaffo bo'lishini nasibi ro'zi qilgan bo'lsin. Hammamiz imkoni boricha qalbimizga shayton kiradigan yo'llarni, darchalarni, eshiklarni to'sish vaqtiga muvaffaq bo'lishimizni Alloh taolo nasib etsin. Hammalarimizni, ruhlarimizni baquvvat, qalblarimizni pokiza, axloqlarimizni go'zal bo'lishini Alloh taolo o'zi yordamchisi bo'lgan bo'lsin. Allohu akbar. Savol: Men uy oldi sotishda dallollik qilaman. Bu ish mumkinmi? Yaxshi, dallollik qilinsa, aldamasdan, yolg'on gapirmasdan, halol poklik bilan, ochiq oydinlik bilan dallollik qilsa bo'ladi. Faqat yolg'on gapirmaslik kerak, aldamaslik kerak. Oluvchiga ham, sotuvchiga ham 100% to'g'ri gapirish kerak. Lekin hozir dallollardan shikoyat shuki, aldashadi.
uyini egasi bilmasdan uyini arzonroq aytib qo'ysa shunda turasan deydida, borib u yoqqa boshqa narxni aytib bundan pulini olib u yoqda o'zinikini olib qolib u yog'ini ham bu yog'ini ham aldashga o'tadi. Bunaqa narsalar bo'lmasligi kerak. Oldindan aytib men uyingni sotib beraman, sotib berganimga buncha berasan, aniq o'zing bilib berasan desa ham bo'lmaydi, chunki o'zi bilib bersa bu oz deydi, orada janjal chiqadi. Men shunaqa uy topolmayapman, menga bir uy topib bering desa bo'pti, men topib beraman siz aytgan uyni, lekin menga buncha haq berasiz deb kelishib olib qilsa yaxshi bo'ladi. Ba'zi bir odamlarni uyi bor, sotolmaydi, bilmaydi sotishni yoki vaqti yo'q, demak dallol yordam beradi. Ba'zi bir odamlar uy olmoqchi, uy olishni bilmaydi yoki vaqti yo'q yoki adashib qolishi mumkin, shuning uchun dallol yordam bersa bo'ladi. Lekin hammasi haligi aytgandek halollik, poklik, ochiq oydinlik bilan bo'lishi kerak. Savol: Hazrat, Toshkentdagi to'ylarda kelin tarafga mebel yuklab qo'yiladi, shu ish shariatda bormi? Kelin tarafga hech narsani yuklashga hech kimning haqqi yo'q. Kelinni berishni o'zi katta gap. Shuning uchun to'y qilish, turar joy qilish, uni jihozlash, oilani ta'minlash hammasi kuyov tarafni majburiyati bo'ladi. Kuyov tarafni majburiyati. Kelinga sen mebel qil, mebeling palonchini kelinnikidan arzon ekan, sani qanaqa kelinsan, bor ketaver deydigan holatlar mutlaqo odamgarchilikka ham hech narsaga to'g'ri kelmaydigan narsalar. Husni xulq, go'zal xulqli bo'lish anbiyolarning sifatidir, avliyolarning sifatidir, azizlarning sifatidir, jannatilarning sifatidir.